tuzlar gidrolizi oksidlanish daraja oksidlanish qaytarilish reaksiyalari mavzusi birinchi test azotning oksidlanish darajasi mos ravishda plyus to'rt plyus besh minus uch bo'lgan ionlar qatorini belgilang demak birinchi ion bu nitrit ioni berilgan bunda azot plyus uch bo'ladi ikkinchi demak modda tarkibi bu ya, modda bu kalsiy nitrat berilgan kalsiy nitrat tarkibida azot plus besh ya'ni nitrat qoldig'ida azot plus besh bo'ladi ammiakda azot minus uch bo'ladi demak plyus uch plyus besh minus uch bizga plyus to'rt plyus besh minus uch bo'lgani kerak demak bu to'g'ri kelmaydi b variant demak no2 ikki plyus to'rt n o azot to'r oksidi n 2 o 5 plyus besh azot 5 oksidi minus uch demak ammiakda demak to'g'ri keladi b varianti natriy nitritda azot plus uch xuddi mana bu nitrit ionidagidek plus uch natriy nitratda azot plus besh n ikki u uchda azot plyus uch n ikki u uchda azot plus uch demak to'g'ri kelmadi bu ham plyus uch nitrat kislotada plyus besh uchu nitrat qoldig'ida ham plyus besh demak b varianti olishimiz kerak no ikki no o ikki plus to'rt bunda n ikki o besh plus besh bunda ash no n ah uch minus uch ya'ni ammiak minus bunda ho'p oksidlanish daraja o'zi bitta element elektronni boshqa element ya'ni elektro element tomonga siljishidan hosil bo'ladi masalan bu yerda azot elektro manfiyroq bo'lgan kislorodga tomon o'zini elektronini siljitadi va natijada kislorod manfiy azot musbat demak oksidlanish darajaga ega bo'ladi bu yerda ko'rib turibmiz kislorod ikki valentli bo'lgandan keyin ikkita elektronni azotni kislorod tomonga siljiydi demak to'rtta elektron kislorod tomonga siljiganda plyus to'rt minus ikki minus ikki hokslanish darajalarda bo'ladi bu yerda esa azot plus besh bu yerda esa vodorodni elektroni azot tomonga siljiydi natijada azot minus vodorod plus hokslanish darajada bo'ladi demak b variant eng to'g'ri variant bo'ladi